Assalomu alaykum. Toshkent telekanali sifat nazorati ko'rsatuvi sizdan so'ramoqchi edik. O'zimizda ishlab chiqariladigan mayonez mahsulotlarining sifati sizni qoniqtiradimi? Unda juda ham yaxshi. Nimasiga qarab baho berasiz? Xo'p, masalan, ba'zilarda uksusi ko'p bo'ladi. Mazasi qalat suv ko'p bo'ladi. O'zimizda tayyorlangan mahsulotlardan mayonezlarimizdan ba'zilarini salatda ishlatsa bo'ladi, ba'zilarini ishlatmaydi. Chet el mayonezlarini bemalol salatda ham ishlatish mumkin, hamma narsada ishlatish mumkin. Olivkovi ishlatamiz, bedanaligini rosa quyuq yaxshi mayonez. Nimalar qaysi jarayonlarda ishlatasiz? Salatni. Qanaqa qilib salat jarayonida aniqlaysiz uni sifatli yoki sifatsizligini? Ana suyuq quyuqligiga qarab. Mayonez xaridi. Da, qanday jihatlarga e'tibor berishimiz kerak? Hozir shuni ko'rib chiqamiz. Bir necha mayonezlarni orasidan o'zimizda ishlab chiqarilganlarni saralab olsak. Mayli. Bittasi Monarx mayonezi, o'zimizda ishlab chiqarilgan serum. Ikkinchisi mana Tanfo firmasi ishlab chiqarilgan mayonez. Uchinchisi Olivyes, o'zimizda ishlab chiqarilgan mayonezlar. Pavel, iste'molchi mahsulot tanlovida nimalarga e'tibor qaratish kerak? При выборе продукции в магазине, в том числе mahsulot tanlovida avvalo ishlab chiqarilgan sanasiga e'tibor qaratishni maslahat beraman. Mayonezni muzlatgichdan tashqari rastalarda ko'rsangiz ham hayron bo'lmang. Bu uning sifatiga ta'sir qilmaydi. Mayonez shu jihati bilan ham yaxshi. Ya'ni uni xona harorati va sovutgichda ham saqlasa bo'ladi. Saqlash muddati 3 oy, 6 oy va 1 yilgacha bo'lishi mumkin. Соответственно, срок годности 3 месяца, 6 месяцев и вплоть до года. Qadog'ining holati ahamiyatlimi? Upakovka значения не имеет, главное. Mahsulot qadog'i ahamiyatli emas. Asosiysi, qopqog'i yaxshi mahkamlangan bo'lishi kerak. Iste'molchidan mahsulot qopqog'ini ochgandan keyin uning saqlanishi va saqlash muddatiga e'tibor qaratishni so'raymiz. Ishlab chiqaruvchi qadoqda qopqoq ochilgandan keyin uni saqlash sanalarini ko'rsatgan bo'ladi. Bu taxminan 7-10 kunlik muhlatni tashkil qiladi. Bundan tashqari ochiq holatda mahsulot faqat muzlatgichda saqlanishi kerak va qopqog'i ochilgandan keyin belgilangan sanagacha ishlatishlarini maslahat beramiz. Bitta mana bunaqa hajmdagi mayonez Monarx xarid qilamiz, bitta bunaqa bankada i bitta klinikada xarid qilamiz. Uchalasini xarid qilib olamiz. Demak, uch xil mahsulotimiz saralandi. Saralandi, unga raqamlaymiz. Birinchisiga mana Monarx nomerini beramiz. Bir nomerni Monarx mayonezga beramiz. Bir raqam olsak. Ikkinchi raqamini Tanfoga beramiz. Uchinchisiga, uchinchi raqami mana bu Olivyes paketlik mayonezga beramiz. Uchinchi raqamimiz. Shuni hozirsiz paketdagi. İşte tanlab olingan mayonez mahsulotlarining 3 turidan 3tadan xarid qilindi. Endilikda ularning sifati O'standart agentligi va sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoatchilik xizmati tomonidan barcha standartlarga mos ravishda tekshiriladi. Ko'rsatuvimiz davomida ularning iste'molga yaroqli ekanligini aniqlab olamiz. Bilasizmi, hozirgi kunda bu mahsulotdan ozgina bo'lsa ham tatib ko'rmagan insonni o'zi bo'lmasa kerak. Uning bunday mashhurligi o'ziga xos an'anaviy ishlab chiqarish usullariga borib taqaladi. Ya'ni mayonez tarkibiga tez hazm bo'luvchi vitaminlarga boy tuxum, sut, o'simlik yog'i, ularga qo'shimcha tarzda tuz, murch, uksus kabi ozuqaviy moddalar qo'shiladi. Bu esa mayonezga o'zgacha maza beradi. Xantal yog'i esa baxt gormonining generatori bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni uning tarkibidagi endorfin moddasi organizmga kuch bag'ishlaydi. Mayonezning yuqori darajada yog'liligi va kaloriyasi esa tanani yaxshi to'yintiradi. Salat tayyorlayotgan sabzavotlarimizga yog'langan mayonezni qo'shganimizdan keyin o'sha sabzavotni organizmga tushish jarayoni hamda oshqozon ichak tizimining faoliyatini zo'riqtirmasdan yaxshi so'rilishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Tarkibidagi aminokislotalar esa organizmning tashqi muhitning noqulay omillariga qarshilik ko'rsatkich jarayonini javob reaksiyasini yaxshilaydi.
Mayonez ishlab chiqarish bugungi kunda eng daromadli hisoblanadi. E'tiborlisi, mayonez tayyorlanishida foydalanadigan uskunalar katta xarajat ham talab etmaydi. Qolaversa, mahsulot tayyorlanish jarayoniga ham ko'p vaqt sarf bo'lmas ekan. Ammo kuzatishlarimiz davomida tadbirkorlar tomonidan mahsulotni tamg'alash jarayonida ayrim kamchiliklar kuzatilayotganiga guvoh bo'ldik. İstemalçı sıfatı da şu mayonez mahsulotlardan şu birinci namunanı olup qarasak, şu yorlığı da şunu bo'lmaydi degan shiftlar, yani harfler mayda, juda ham mayda bo'lgan. Keyin rangini iloji bo'lsa boshqa rangda, fondan alohida rangda ajratib, bu hozir rangiga rangi tushib qolganda o'qib bo'lmaydi. Oddiy odam olib qaraganda o'qiy olmaydi degan darajada. Shuni to'g'rilashlarini iltimos qilardik. To'g'ri, oziq-ovqat mahsulotini tamg'alash yuzasidan uning xavfsizligi to'g'risidagi umumiy texnik reglamentda shrift shakli keltirilmagan. Balki shuning uchun ham tadbirkorlar oson va arzon yo'lga o'tishgandir. Shuni esdan chiqarmaslik kerakki, tadbirkor avvalo iste'molchi talabidan kelib chiqqan holda mahsulotni ishlab chiqarishi lozim. Oziq-ovqat mahsulotini tamg'alash yuzasidan uning xavfsizligi to'g'risidagi 490 sonli texnik reglament mavjud bo'lib, undagi berilgan barcha talablar uchta mayonez mahsulotlarda men ko'rib chiqdim, uchalasida ham mavjud. O'sha ishlab chiqaruvchi nomi, mahsulotning nomi, uning yaroqlilik muddati, saqlash sharoitlari, manzillari, telefonlari, texnik reglamentda ko'rsatilgan hamma talablar bajarilgan. Shahnozaxon, umuman mayonez mahsulotini rangiga yoki shakliga ko'ra sifatli yoki sifatsizga ajratsak bo'ladimi? Ha, albatta. Hozirda ko'rsatib beradigan usulimiz har bir iste'molchi uy sharoitida mayonez mahsulotini sifatli yoki sifatsiz ekanligini tekshirib ko'rishi mumkin bo'ladi. Hozirda berilgan 3 ta namunadagi mayonezni biz idishlarga quyib olamiz. Kelish o'rinda uning quyuqligi jihatida yoki suyuqligi jihatlari haqida ozgina ma'lumot berib o'tsangiz. Mayonez mahsuloti iloji boricha o'rta quyuq suyuqligi o'rtacha bo'lishi kerak. Agar juda suyuq bo'lsa ham sifati past mayonez hisoblanadi. Juda ham quyuq bo'lsa unga stabilizatorlar ko'proq qo'shilganligini, ya'ni quyultiruvchi moddalar ko'proq miqdorda berilganligini bilishimiz mumkin bo'ladi. Demak, uni suyuqligidan sifatli yoki sifatsizligini aniqlasak kerak. Ha, juda o'ta quyuq mayonez ham uni tarkibiga qo'shimcha juda ham ko'p moddalar qo'shilganligini bildiradi. Mana hozir 3 ta mayonez mahsulotini idishlarga soldingiz. Shu holatda ularga qanday baho bergan bo'lardingiz? Rangiga alohida e'tibor berishingizni so'rayman, sababi 1-chi va 3-chi sonli mayonezlarimiz rangi oq rangda, o'rtadagi, ya'ni 2-chi raqamdagi mayonez mahsulotimizni rangi tobora boshqacha. 1-chi hamda 3-chi raqamli mayonezimizning sifati oq qora rangda, hamda o'rtadagi mayonezning sifati sarg'ish qora rangda bo'lishini sabab, chunki o'rtadagi mayonezimizga tabiiy rang, ya'ni beta-karotin qo'shilgan bo'lish hisobiga uni rangi sariqroq. Aynan hozirgi holatda qanday nimalarni aniqlaymiz? Biz mayonez tarkibidagi kraxmal miqdori, tuxum miqdori, tuxum kukuni miqdoriga nisbatan ko'p yoki kam miqdorda qo'shilganini biz aniqlashimiz mumkin. Agarda biz aniqlayotganimizda kraxmal miqdori ko'p bo'lsa, bu demak sifatsiz raw mayonez hisoblanadi. Kraxmal aynan nima uchun qo'shiladi? Kraxmal ko'proq mayonezni quyultirish, uni tarkibidagi ortiqcha namlikni o'ziga olishi uchun, shimishi uchun. Demak, uni miqdori ko'p bo'lsa ham bu organizm zarar. Albatta. Demak, jarayonni boshlaymiz. Birinchi bo'lib biz har birta iste'molchini uyda bor mahsulot bu yod mahsuloti hisoblanadi. Yod mahsulotini ozgina miqdorda olib, mayonez mahsulotlari ustiga tomizsak, biz uni tarkibidagi kraxmal miqdori qancha ko'p yoki kamligini biz aniqlashimiz mumkin hisoblanadi. Qanday holatga kelishi kerak agar sifatli bo'lgan taqdirda? Sifatli bo'lgan taqdirda rangini uncha binafsha rangi o'zgartirmaydi. Sifatsiz mayonez bo'lsa, tarkibidagi kraxmal yod bilan reaksiyaga kirishib, rangini to'q binafsha rangga kirgizishi mumkin hisoblanadi. Endi aralashtiramiz. Mayonezimiz yod bilan reaksiyaga kirishi kerak. Qancha vaqt ketadi? 1-2 daqiqa ketadi. Bir mana birinchi raqamli mayonezimizda uje binafsha rang tusi paydo bo'ldi.
Demak, belgilangan vaqt ham keldi. Endi esa ularni ko'rinish jihatiga baho bersangiz. Birinchi raqamli namunamizda kraxmal miqdori normadan sal ko'proq. Shuni hisobiga rangi binafsharang tusga tez to'q binafsharang tusga tezroq kirdi. Ikkinchi namunadagi mayonez mahsulotiga o'tamiz. Ikkinchi namunamizda kraxmal miqdori nisbatan ko'proq qo'shilgan. Bunda ham ko'rib turibsiz, rangi och binafsharang tusda reaksiya davomida namoyon bo'ldi. Bu mayonezimizning tarkibida ham kraxmal miqdori normadan ozgina ko'proq. Uchinchi raqamli mayonezimizda rang o'zgarishi uncha kuchli bo'lmadi. Demak, buni tarkibida tuxum kukuniga nisbatan kraxmal miqdori norma miqdorida. Ma'lumotlaringiz uchun tashakkur. Navbatdagi jarayonda esa biz oshpaz bilan mayonez mahsulotidan salat tayyorlab ko'ramiz. Rustam aka, mayonez mahsulotidan tajribangizda ko'p foydalanasizmi? Albatta. Asosan mayonez mahsulotlaridan biz chet el salatlarini tayyorlashda ko'pincha foydalanamiz. Mayonez bu o'z sous hisoblanadi. Biz yarim tayyor mahsulotlarimizga ham chiroyli ko'rk beradi, ham juda takrorlanmas maza beradi. Tajribangizda hech aynigan mayonezligi duch kelganmisiz? Albatta, ba'zi bir holatlarda yaroqli muddatda tez o'tib ketib qoladi. Bunday holatda qanday vaziyatdan chiqib ketgansiz? Endi bunday holatlarda mayonezni o'zimiz tayyorlaymiz. O'sha o'zimiz tayyorlangan mayonezdan foydalanamiz. U sharoitida tayyorlangan mayonez eng asosan salmonellalarni, ya'ni salmonella bakteriyasini o'sish xususiyatiga va shu bilan birgalikda salmonelloz kasalligini tarqalish manbai bo'ladi. Shuning uchun biz juda ham ehtiyotkorona bo'lishimiz kerak. Agar biz uyda olayotgan mahalimizda albatta bir kunlik oilaning ishlatiladigan o'sha salatlarga ishlatiladigan mayonez albatta u qolib ketishi mumkin. Shuning uchun uni o'sha ya'ni qolgan ya'ni banka ochilgan holatdagi mayonez albatta bu jarayonda uni qanday oldik, qanaqa qilib qo'shdik, qaysi qoshiq bilan olib ishlatdik, bular albatta organizmga o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Mayonez tarkibida tuxum saqlagani uchun tuxumga allergiyasi bor bemorlarda yuzaga kelishi mumkin. Tarkibida konservantlar, turli xil qo'shimcha bo'yoqlar qo'shilishi natijasida bu ham allergik reaksiyalarni yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Undan tashqari mayonezning tarkibida juda ham ko'p garchitsa yoki shunga o'xshagan ta'sirlovchi moddalar bor. Ular ham me'da ichi tizimini ta'sirlashi mumkin va allergiyaga o'xshagan simptomlarni chaqirishi mumkin. Demak, bugun siz bizga qanday taomni tayyorlab berasiz? Bugun Amerika Qo'shma Shtatlarida sevib tanovul qilinadigan kozlov salatini tayyorlab beraman. Marhamat. Buning uchun bizga qizil sabzi, o'zimizning oddiy karom va qizil karomdan foydalanamiz. Unga qo'shimcha sifatida tuz, murch, shakar va uzum sirkasini ishlatamiz va albatta bunga mayonez bilan aralashtiramiz. Shahnazoxon, umuman mayonez mahsulotini ayniganini qanday aniqlasak bo'ladi? Biz mayonez mahsulotini ayniganini mahsulotni idishga solganimizda u ikki fazaga yog' va suv fazasiga ajralib ketadi. Ya'ni ipir-ipir holatga kelib qoladi. Bu mayonezimiz yaroqsiz hamda sifatsiz mayonez. Bu mazasiga ham ta'sir qiladimi? Albatta, bunday mayonezdan achigan ta'm keladi. Umuman mayonez mahsuloti qorinni to'q tutadigan mahsulot sirasiga kirar ekan. Bu nima bilan bog'liq? Bu albatta mayonez mahsulot tarkibida yog' miqdorini ko'pligiga hamda kaloriyasini yuqoriligiga bog'liq hisoblanadi. Keling bo'lmasam biz ularni nonga sursaksa, iste'molda sinab ko'rsak, nima deysiz? Albatta. Siz uni tayyorlab ko'rguningizga qadar Rustam akadan ma'lumotlar olishga harakat qilaman. Rustam aka, mana hozir diqqat bilan kuzatdim. Har bitta mayonez yuzida turli xil, mana bunisida pishloqli, keyingisi limonli va uchinchi mahsulotimiz esa klassikki, ya'ni bu aralash holatda menimcha to'g'rimi? Bularni turli xil taomlarga solish kerakmi yoki farqi yo'qmi? Ba'zi bir salatlarni tayyorlashda bu narsani avvalo katta ahamiyat kasb etadi. Misol uchun olivka yog'i qo'shilgan mayonezimiz bor. Oddiy pishloqli mayonezimiz bor. Bedana tuxumi qo'shilgan mayonez bor. Ularni o'zingiz, ya'ni qaysi salatga qaysi mazani berishni xohlasangiz o'shanga qarab olib ishlatasiz. Shuning uchun mayonezni olishdan oldin qaysi maqsadda ishlatishni bilishimiz zarur. Tarkibida tuxum saqlagani uchun
xalin, litsitinga boy, tuxum va miyani asab faoliyatini yaxshilashda ancha yordam beradi. Tarkibidagi o'simlik yog'lari o'ta to'ymagan yog' kislotasi saqlagani uchun bular bizga organizmimizga qon tomirlarini elastikligini saqlashda, yurak qon tomir tizimini faoliyatini yaxshi bo'lishda yordam beradi. Limon bo'lsa vitamin C askorbinkaga boy hisoblanadi va u ham antioksidant yosharishga yordam beradi. Aynan shunday qo'shimchalar, ya'ni bedana tuxumi, limon qo'shilishi uni muddatiga ta'sir qiladimi, Shahnoza? Yo'q, albatta ta'sir qilmaydi. Uni mazasini yanada yaxshilashga yordam beradi. Rustam aka, mayonez mahsuloti salatga qachon qo'shiladi? Mayonez mahsuloti salatimizga o'sha salatni taqdim qilishimizdan 5-10 daqiqa oldin aralashtirib bersak bo'ladi. Chunki salatimizga mayonezni ertaroq aralashtirib qo'ysak, uni usti ochiq holatda qoladigan bo'lsa, mayonezni tusi qorayishi boshlaydi. Dasturxonda qancha vaqt mobaynida turish kerak salatni? Dasturxonga 45 daqiqa yoki 1 soat uzoq. Undan ko'p qolib ketsa qanday jarayon? Undan ko'p qolib ketadigan bo'lsa, uni mazasi buziladi. Mazasi buzilib, aynishi boshlaydi. Rahmat sizga. Mana 3 xil mayonez mahsulotlarimiz nonga ham surtildi. Endi uni iste'mol qilsak-da unga baho berishga harakat qilamiz. Keling, bo'lmasam Shahnozaxon. Birinchi yeb ko'rgan namunamizda buni tarkibida uksus miqdori ko'proq, yeganda nordorroq ta'm beryapti. Ishlab chiqaruvchi bu mayonezni tarkibiga boshqa yana qo'shimchalar qo'shilgan bo'lishi mumkin hisoblanadi. Mana shu qo'shimchalarni sezdirmaslik maqsadida ham uksus miqdorini ko'proq qo'shish mumkin. Demak, ikkinchi namunamizni iste'molga o'tamiz. İkinci namundadagi mahsulotimiz mazali, uksus miqdorlari ham normada va talab darajasiga javob beradi. Uchinchi namunamizga o'tamiz. Shorunda uning holatiga ham baho bersangiz. Uchinchi namunadagi mayonezimizda uksus miqdori ham ko'p. Bunga sabab bu mayonezimizning tarkibiga yana boshqa qo'shimchalar ham qo'shilgan bo'lishi mumkin. Mana shu qo'shimchalarni mazasini sezdirmaslik maqsadida ham balki uksus miqdorini ko'paytirishga. Rustam aka, turli xil salatga turli xil sabzavotlar qo'shilganiga guvoh bo'lyapman. Bu juda ham foydali bo'lsa kerak. Albatta, har xil sabzavotlarni uzum sirkasi va tuz, murch, shakar aralashtirgan holatimizda mayonezni ham beradigan bo'lsa, bu ham yengil, ham foydali, ham to'yimli salatga aylanadi. Bizga 3 xil mayonez berilgan. Shuni hisobiga 3 xil salat tayyorlaymiz. U salatimiz tarkibi bir xil bo'ladi, faqat mayonez farqlanadi bo'ldi. Murch ko'p somaymiz. Chunki achchiq mazza berib yuborishi mumkin. Eng qizig'i to'g'risi endi bildim, shakari. Da, shakar ko'p holatlarda, ko'p salatlarimizga, ko'p souslarimizga shakar solinadi. Endi shirin nordan mazza beramiz. Endi uzum sirkasi solamiz. So'nggi mahsulotimiz mayonez qoldi. Endi bularga har birta berilgan mayonezdan ozgina-ozginadan solib chiqamiz. Mayonez mahsuloti sizni qoniqtiradimi? 100%mas. 100%mas. Nimasi qoniqtirmaydi? Sifatlimas-da, bilinadi. Sifatlimas. Nimasida? Suvi chiqib ketadi. Qanaqadir jirnosti kamroqmi? Shuni sifatlimas. Endi aralashishiga bog'liq-da. Masalan, sifatli mayonezlarda aralashadi. Sifatsizda uncha aralashmaydi, suyuqroq bo'ladi. Ishlab chiqarilgan sanasini taqlash qarash kerak. O'shanga qarab
Agar ularning siroviga yaqin yoki bo'lmasa bir xili bor, yaqini keladi. Masalan 15 kun, 20 kun qolgandan kelib qoladi bir xili. Ha, ba'zi bir xillar o'tgan paytda ham adashib solib yuboradi-da. O'shalarga qarab. Tajribangizda bunday narsalar ham bor-ku? Ha, unaqa narsalar ham bo'lib turadi. Bunday holatda nima qilasiz? Sotaverasizmi yoki? Yo'q, bunday holatda siroviga uni olib qo'yib, olib kelgan dastavchiga siroviga telefon qilib, firmaga qaytarib beraveramiz. Uni umuman rastaga qo'ymaymiz. Sifat nazorati ko'rsatuvi davom etadi. Mana soatlarimiz ham tayyor bo'ldi. Ana endi ularni iste'molda mazasi va holatiga ko'ra baho bersak. Bunda bizga yaqindan yordam beradilar, ya'ni hamkorimiz iste'molchi huquqlarini himoya qilish agentligidan Umidapa. Umidapa, marhamat. Birinchi mahsulot namunasi manarx mayonez qo'shib tayyorlangan salatda suyuqligi ko'zga tashlandi. Mana shu salatda o'sha suyuq bo'lgani uchun mayonez ko'rinmadi, oqib ketdi va ta'mi mazasini tatib ko'rganimizda ozgina o'sha uksus mazasimi, nordonlik ham o'sha yutumida ma'lum bo'ldi. Birinchi namunadagi mayonezimizni strukturasi talabga javob bermaydi. Ham salatimizda juda ham suyulgan holatga kelib qoldi. Bu esa mayonezning sifatini pastligidan dalolat beradi. Tarkibida aytib o'tganimdek, uksus miqdori balandroq. Ikkinchi namunadagi salatimizga o'tamiz, marhamat. Umidapa, qanday fikrdasiz? İkinci raqamli tanho mayonezimiz namunasi ko'rinishi juda ham chiroyli, o'rtacha suyuqlikdagi, lekin tatib ko'rganimizda tuzi sal balandligi ma'lum bo'ldi. Boshqa jihatlari juda ham yaxshi. İkinci namunadagi mayonezimizni strukturasi yaxshi, salatni aralashtirganimizda suvi ajralmayapti. Mazza jihatdan ham talabga javob beradi, uksus miqdorlari ham me'yorida. 3-chi namunadagi salatimiz. Uchinchi raqamdagi olive mayonezi solingan salat ham juda ham mazali. Ko'rinishi ham juda ham yaxshi, tuzi ham risolida uksus sezilmayotibdi. Bundan tashqari yot mazali ham yo'q, juda ham yaxshi tayyorlangan. 3-chi raqamli mayonezimizni strukturalari yaxshi, salatga aralashganda suv ajralmayapti. Mazalari ham me'yorida, oz miqdorda, xususi balandroq. Umumiy xulosa jihatidan qanday baho bera olamiz? Bugungi ko'rsatuv uchun xarid qilingan mahsulot namunalaridan 2-chi raqamdagi tanho mayonez menga juda ham ma'qul bo'ldi va 3-chi raqamdagi olives mahsulot ham juda ham yaxshi, yoqimli. Ta'mi ham juda ham shirin. Menga 2-chi raqamli mayonez, 3-chi raqamli mayonezga nisbatan ko'proq yoqdi mazza jihatdan. 3-chi raqamli mayonezimizda uksus miqdori biroz oshirilganligi sababli nordonlik ta'mi ko'payib ketgan. 1-chi raqamli mayonezimizga esa men ovoz bermayman, chunki sifati juda ham past. Rahmat. Mana mutaxassislarimiz ham o'z fikrlarini bildirib o'tishdi, lekin aytib o'tamiz, bu yakuniy baho emas, bizni oldinda laboratoriyada tahliliy natijalar kutmoqda. Mamlakatimizda mayonezning yillik iste'moli kishi boshiga 3 kilogrammni tashkil etar ekan. Bu ko'rsatkich esa har yili oshib bormoqda. Mayonezning tarkibidagi yog'larni ko'pligi, kaloriyasini yuqoriligi bizga ozgina xalaqit qilishi mumkin semirishga moyil insonlar yoki qandli diabet, yurak qon tomir tizimida xastaliklari, oshqozon ichak tizimida kasalliklar bo'lgan bemorlarga bu ozgina yuklama berib qo'yishi mumkin. Ayniqsa yosh bolalarda ham bu ehtiyot bo'lib ishlatish kerak. Shuning uchun sutkasiga 1 osh qoshiq, ya'ni 25-30 grammdan ortiq mayonez iste'moli ruxsat berilmaydi. Bitta narsani unutmasligimiz kerak. Mayonezning tarkibida o'simlik moyi bor dedik. O'simlik moyi organizmda energetik qiymat bilan berishdan birgalikda ortiqcha tana vaznini keltirib chiqarishi mumkin.
ya'ni semirishga olib keladi. Chunki eng energetik qiymatga boy bo'lgan mahsulotlardan biriga kiradi. Endi bizani tanamizda ortiqcha tana vazni yuzaga keldimi, bu nimaning manbai bo'ladi endi? Bu yurak qon tomir tizimi kasalliklarining rivojlanishiga sharoit yaratgan bo'lamiz. Undan keyin nima bo'ladi? Yurak qon tomir tizimi kasalliklari rivojlangandan keyin endokrin tizimi kasalliklaridan bugungi kunda zamonaviy bo'lgan qandli diabet kasalligini keltirib chiqaradigan holatni yuzaga keltirish mumkin. Ana bu muammolar keyin bizda barcha organ va tizimlarni ishlash qobiliyatidagi salbiy ta'sir ko'rsatayotgan holat bo'ladi. Ya'ni o'simlik moyi juda ham tez semirtiradigan manba hisoblanadi. Shuning uchun iste'mol jarayonida me'yor salomatlik garovi deb doim aytamiz. Me'yorni unutmasligimiz kerak. Laboratoriyamizga olib kelingan mahsulotlar, ya'ni mayonez mahsulotlari bakteriologik tahlil bo'yicha, ya'ni ichak tayoqchalariga, achitqi va zamburug'larga hamda patogen mikroflorlariga tekshirildi. Bunda ushbu mahsulotlarda kasallik qo'zg'atuvchi mikroorganizmlar aniqlanmadi. Bundan tashqari yana sanitariya kimyoviy laboratoriyamizga ham ushbu mahsulotlarning sanitariya kimyoviy tarkibini o'rganish maqsadida namuna olingan bo'lib, ushbu namunalar, ya'ni pestitsidlarga, og'ir metal tuzlariga hamda organoleptik ko'rsatkichlari bo'yicha tekshirildi va ushbu ko'rsatkichlar bo'yicha ham ushbu mahsulotimiz iste'molga yaroqli deb hisoblanib, sanitariya gigiyena qoidalari va normativlari bo'yicha 03-66-19 talablariga javob berishi aniqlandi. Aytishimiz mumkinki, ya'ni sanpin talablariga javob bergandan keyin ushbu mahsulotimiz iste'molga yaroqli hisoblanadi. Biologiya laboratoriyasiga 3 xil namunadagi mayonez keldi. Bunda birinchi mahsulotimiz manar, ikkinchisi tanxo, uchinchisi klassikiy aleves mahsuloti hisoblanadi. Biz bu mahsulotlarni me'yoriy hujjatga asoslangan holatda sinovdan o'tkazdik. Me'yoriy hujjatga asoslangan holatda bu mayonezlarning yog'lik massa ulushi 50% dan yuqori bo'lishi kerak edi. Va bu mahsulotning birinchisi manarxi 50.5, bunisi 50.5 va 50.5 o'zining mahsuloti me'yoriy hujjatdagi mahsulotiga to'laqonlik darajasida javob berdi. Bizning keyingi sinovimizda tuxum mahsulotini tuxum sarig'ining quruq moddasiga nisbatan massa ulushini aniqlash. Bunda bizda me'yoriy hujjatga asoslangan holatda 1% dan yuqori bo'lishi kerak. Manarx mahsulotining massa ulushi 1.4, tanxoniki esa 1.7, klassikiy aleviz esa 1.8 chiqdi. Bu me'yoriy hujjatga to'laqonlik darajada mos keldi. Va keyingi analizimizga o'tadigan bo'lsak, bu mayonezning tahrirlik darajasi hisoblanadi. Tahrirlik darajasi bularda o'zining me'yoriy hujjatga asoslangan holatda 1% dan kam bo'lishi kerak. Bunda manarx mahsulotining tahrirlik ta'mi 0.6, tanxoniki 0.7, klassikiy aleviz esa 0.7 chiqdi. Mahsulotlar o'z ko'rganingizdek me'yoriy hujjatga javob bermoqda va sinov natijasida bizda oxirgi ko'rsatkichimiz benzopiren moddasining bor yoki yo'qligi aniqlanadi. Sababi benzopiren moddasi inson organizmi uchun sog'lig'iga zarar hisoblanadi. Bu 3 xil mahsulotimizda benzopiren moddasi bizda aniqlanmadi va shu tariqa bu mahsulotlar iste'molga yaroqli deb topildi. Shahrimizning savdo rastalari doimgidek mahsulotlar bilan to'la. Ammo uning orasidan sifatli va foydalisini tanlash sizning qo'lingizda. Dasturlarimizni mtrk.uz saytidan doimiy kuzatib borishingiz mumkin. Navbatdagi mahsulotning sifati nazoratida ko'rishguncha, xayr.